Assalomu alaykum hurmatli Human UZ kuzatuvchilari. Xalqaro maydonda sodir bo'layotgan siyosiy jarayonlar va voqealiklarni yoritishda davom etamiz. İran İslam Respublikası Parlamenti Shanghay Hamkorlik Tashkilotiga kirish to'g'risidagi qonun loyihasini ma'qulladi. Ya'ni 205 nafar deputat ushbu qonun loyihasini ma'qullab ovoz bergan, 3 nafar esa qarshi chiqqan va 4 kishi betaraf qolgan. Eronning Shanghay Hamkorlik Tashkilotiga a'zo bo'lishi sharti shu paytgacha tashkilot tomonidan qabul qilingan barcha hujjatlarni ma'qullash edi. Parlamentning Milliy xavfsizlik va tashqi siyosat komissiyasi vakili Abul Fazl Amoyinning bu gapi axborotda iqtibos tarzida keltirilgan. 30 sentyabr kuni Eron prezidenti Ibrohim Raisi mamlakatning Shanghay hamkorlik tashkilotiga qo'shilishi haqidagi qonun loyihasini imzolagan. Shundan so'ng hujjat tasdiq uchun parlamentga yuborilgan edi. 15-16 sentyabr kunlari bo'lib o'tgan Shanghay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammitida Eronning tuzilmaga qo'shilishi bo'yicha majburiyati aks etgan memorandum imzolangan edi. Qozog'iston va Rossiya o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning barcha mavjud masalalari kelishib olinadi dedi respublika rahbari Qosim-Jo'mart To'qayev Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin bilan uchrashuv chog'ida. TASS axborot agentligining xabar berishicha, prezidentning so'zlariga ko'ra, ayni damda xususan gaz sohasida muzokaralarni talab qiladigan mavzular mavjud va ostona muloqotga tayyor. Ma'lumot o'rnida 28 noyabr kuni Vladimir Putin va To'qayev ikki davlat o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi munosabati bilan deklaratsiya imzoladi. Hujjat 37 banddan iborat. Matnda Moskva va ostona o'zaro ishonchga asoslangan teng huquqli va suveren davlatlar sifatida ittifoqchilik munosabatlari va integratsiyani rivojlantirish aytiladi. Nutqlaridan birida Rossiya Federatsiyasi va Qozog'iston bir-birining hududlari orqali energiya resurslarining tranziti uchun qulay shart-sharoitlar yaratishda davom etishi qayd etilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Ukrainadagi tinch aholi orasida qurbonlar sonini e'lon qildi. 24 fevraldan beri Ukrainada 6,5 mingga yaqin tinch aholi halok bo'lgan. 10 ming nafardan ortiq aholi yaralandi deyiladi tashkilot saytidagi yangilangan hisobotida. Qayd etilishicha, tinch aholi vakillari orasida qurbon bo'lganlarning aksariyati keng qamrovdagi portlovchi qurollardan foydalanish tufayli sodir bo'lmoqda. 2022 yil 24 fevraldan 27 noyabrgacha Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari boshqarmasi mamlakatda 17023 nafar tinch aholi qurbonlarini qayd etdi. 6655 kishi halok bo'ldi va 10368 kishi yaralandi deyiladi hujjatda. Tashkilot ma'lumotlariga ko'ra, 6655 nafar o'lim holatlarining 2601 nafari erkak, 1783 nafari ayollardir. 173 nafari qiz va 209 nafari o'g'il bolalar. Shuningdek, jinsi aniqlanmagan 37 nafar bola va 1852 nafar yosh kattalardir. Inson huquqlari bo'yicha oliy komissar ma'lumotlariga ko'ra, jarohatlanganlar orasida 2245 nafar erkak, 1604 nafar ayol, 215 nafar qiz va 304 nafar o'g'il bolalar. Shuningdek, jinsi noma'lum 250 bola va 5750 katta yoshdagilar bor. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan islom mamlakatlarini Suriyaning siyosiy barqarorlashtirish va ushbu hududdan chiqayotgan terrorizm tahdidini bartaraf etishda faollik ko'rsatishga chaqirdi. Islom dunyosini 10 yildan ortiq vaqt xavotirga solib kelayotgan muammolardan biri Suriyadagi mojarolar hisoblanadi. Turkiya suriyalik 3,5 million qochqinga boshpana berdi. Suriya chegarasi doirasida mojarolarga barham berish uchun barcha sa'y-harakatlarni ishga solmoqda. Islom mamlakatlari bu mamlakatda siyosiy barqarorlik o'rnatish uchun faol harakat qilishi kerak, deydi Erdo'g'on dushanba kuni Istanbulda bo'lib o'tgan Islom hamkorlik tashkilotining iqtisodiy va tijorat hamkorligi bo'yicha doimiy qo'mitasi majlisida. Shuningdek, Turkiya yetakchisi ayrim g'arb mamlakatlarini Islom davlati terrorchi guruhlariga qarshi kurashish bahonasida Kurdiston ishchi partiyasi terrorchilarini hamda
uning suriyalik bo'linmalarini qo'llab-quvvatlayotganlikda ayblandi. Biz mamlakatimizga xavf solayotgan terrorchi tashkilotlarni yo'q qilish hamda Suriya va Iroqning hududiy yaxlitligi masalasida qat'iymiz dedi. Erdo'g'on shuningdek, Turkiya Falastin xalqining qonuniy huquqlarini himoya qilish hamda Quddus va Al-Aqso masjidi maqomini saqlab qolish bo'yicha ham sa'y harakatlarini davom ettirishini ta'kidlagan. Turkiya prezidentining fikricha, mavjud muammolarni diplomatik yo'llar bilan hal qilish kerak. Jumladan, Rossiya bilan don kelishuvi borasida, Ukraina va Rossiya o'rtasidagi asirlar almashinuvini amalga oshirish ham bu yo'llarni diplomatik yo'llar bilan hal qilish mumkin ekanligini isbotladi, deydi Rajab Toyyib Erdo'g'on. Yangiliklarni Human uzda kuzatishda davom eting.